Barcha barchaga assalomu alaykum, qadrli do'stlar, aziz vatandoshlar. Sizlar bilan har doimgidek Suhrob, siz Samarqand uylar kanalini kuzatyapsiz. Do'stlar, bugun sizlarga ikki xonali xonadonni ko'rsatib beraman. Bu xonadonimiz juda ham zudlik bilan sotilyapti. Buni oldin ham videorolikini qo'ygan edik. Oldingi videoda 17 ming dollar boshlang'ich to'lov qo'yilgan edi. Bu esa hozir oldindan to'lov 13 ming dollar bo'ldi. Juda ham surishni sotilyapti. Hozir xonadonni yana bir marta obzor qilib ko'rsatib beraman. Joylashgan joyi Motrit City'de joylashgan Qorasuv massivida. Hozir mana atroflarini ko'rsatib beraman. Marhamat, videoni oxirigacha tomosha qilamiz, videoni do'stlarimiz bilan ulashamiz. Fikr va takliflarni kommentariyda yozib qoldiramiz. Qani, biz boshladik. Do'stlar, xonadonimiz mana shu domda joylashgan. Bu 16 etajlik dom. Xonadonimiz 12 etajda, ikkita lifti bor. Ishlaydi. Mana shu oldi tomoni. Ko'rinish mana shunday. Bu yerda mana shunaqa 16 etajlik domlar qurilgan. Mana bu yerda kattalar uchun o'tiradigan joy qilgan. To'g'rimizda stadion bor. Disk plashatkasi bu domniki mana shu tarafda, mana shu sal narvoqda. Do'stlar, bu uyimiz juda ham zudlik bilan sotilmoqda, chunki uyning egasi chet elga ketyapti. Buni kreditga olingan, imtiyozli kreditga olingan. Xohlasangiz kreditini davom ettirib ketishingiz mumkin, xohlasangiz naqdga ham olsangiz bo'ladi. Umumiy summasi 220 million so'm atrofida qarzi qolgan. Do'stlar, mana ikkita lift bor, ishlab turibdi. Liftni hozir tepaga ko'tarilamiz, 12-chi qavatga. Liftda konditsioner bor. Uni ikkinchi qavatga ko'tarildik do'stlar. Bu yerda mana podyezdi balkoni bor. Hozir balkonni ko'rsatib o'taman. Mana shu podyezdda balkon, bu yerda mana zina, lestnitsa. Mahkamlab qo'ygan ekan. Mana 12 etajdan tashqarini ko'rinishi. Hozir xonadonimizning ichkarisini ko'ramiz. Mana podyezdlar, oyoqdagilar kafel qilingan. Xonadonimizning kirish eshigi mana shu. Uyimiz ikki xona. Yevroremont qilingan. Kirganimizda mana shunday prixoshka. Mana prixoshkaning ko'rinishi, devorlari oboy bo'lgan. Mana mana shunday bo'lyapti hozir prixoshka. Kuxnadan boshlaymiz, tomosha qilishdi. To'g'rimizda mana bu yerda oshxona. Oshxonaning ko'rinishi mana shunaqa. Oshxonada kuxni garnitur qoladi. Xo'p, xolodilnik o'lchami bu yerdan bo'ldi. Mana dox kontrni katyol, uyda isitish moslamasi, hamma xonalarda anaqa radiatorlar qo'yilgan. Bu kuxnasi. Kuxnani remonti kosmetika bo'lgan, voda emulsiya. Oboy qilishmagan. Xo'p, mana bu tomoni esa kafel qilingan, gaz plita oldi. Bu yerda hamom tualet. Hamon tualet remontlari kafel bo'lgan, mana devorlari. Oyoqdagilar kafel. Hozir suvini yoqib ko'rsataman. Suv bida muammosiz, pastayani bor. Kirish eshigidan kirganimizda to'g'rimizda mana bu yerda bitta mehmonxona tushgan, mehmonxonaning ko'rinishi. Lyustra qo'ygan, patolog oboy qilingan, devorlari ham moyish oboy qilingan. Bu yerda to'g'rimizda deraza qo'yilgan, bitta kattaroq derazasi bor mana. Bu eshikdan balkonga chiqish joyi. Mana balkoni. Bu tomondan spalniyadan ham chiqsa bo'ladi balkonga. Hozir spalniyani ko'ramiz. Uyimizning umumiy maydoni 65 metr kvadrat.
Mana bir de spanya yotoqxonasi. Bu yerda mebellarni olishadi. Mebellar qolmaydi. Savdo agar kelishilsa mebellarni ham tashlab ketadi. Mana shu spanya do'stlar. Bu yerda mana balkonga chiqish eshigi bor. Pol haqida ma'lumot bermadim, mana hozir aytaman. Pol laminat bo'lgan. Laminat ustida mana glan tashlangan. Eslatib o'taman, uyimiz Motretda joylashgan yangi domlardan. Kredit asosida olingan uy. İmtiyozli kredit, 5 yillik subsidiyasi bor. Oyiga 1 million 600 000 so'mdan tushib ekan krediti. 220 million so'm qarzi qolgan. Oldindan to'lov 13 ming dollar. Uyimiz faqat juda ham surishni sotilyapti. Bugun erta sotilishi kerak. Kim olaman desa, marhamat, telefon qilamiz tezlik bilan. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling. Hammaga rahmat.